Juda yomon. Juda ham ziyon. Insonni ko'ziga, butun miya faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Nafaqat bolalarimiz, o'zimizni ham shu televizorni bizdan tortib oladi. Men o'zim oqlamayman. Hadib bolalarni ham televizor oldida o'tirishini men xohlamayman. Kam o'tirish kerak bolalar uchun, ayniqsa bolalar uchun. Kattalar o'rganib qolganmiz-ku, bolalarga juda kam o'tirish kerak. Umumiy qilib aytganda, televizorni uzoq muddat ko'rish foydasi kam, zarar ko'proq desak bo'ladi. 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan nabiralar multfilm juda ko'p ko'rishadi. Yosh bolalar televizorni oldida ko'p o'tirishadi, endi svet yoqib bo'ladi o'yiga. Ko'zdan nimalar bor-ku, lekin xirorollari bor. O'shalarga ko'p ta'sir qiladi. Mavlashimcha ko'proq ko'ziga ta'sir qiladi. Ma'nosiz filmlar, oxiri boshi oxiri yo'q. Agarda ota-ona befarq bo'lsa, farzandlar ertaga indin nogiron bo'ladi. U nogiron bo'lgandan keyin hayotdagi jamiyat buziladi. Masalan, oddiy serial ko'rsak ham albatta qiziqamiz. Keyingi serialga o'tkimiz keladi. Lekin o'zim ham hozir ko'proq serialni ko'rishga qiziqib qoldim. Nima bo'lar ekan ketdi davomi deb ko'rishga harakat qilaman. Bolalarimizga lekin buni qattiq taqiqlaymiz. Unaqa televizor tevida ko'p o'tirishga ruxsat bermaymiz. Baribir bolalarimizni eshitishlari ham juda ko'p. Masalan, bolalarimizni ham televizordan yulib olmaymiz. Bu tarbiyasiga lekin televizorda ko'p o'tirishga qarshiman. Kitob ko'p o'qish kerak. Menimcha 16 yoshdan buyog'iga mumkin deb o'ylayman. Yosh avlodlarimizga hozir televizorga bo'yicha berilayotgan eshitishlar juda ham kam. Ertalabdan kechgacha multfilm, bola o'tdan qochib chiqolmaydi. Joy masalan, televizordan uzoq bo'lish degan narsaga qarshi bo'la olmayman. Masha Medved, bolalar juda ham yaxshi ko'radi uni. Lekin men qarshiman unga. Tarbiyasi buziladi bolani unda. Bu eshitishlar har bitta farzandni, bolani e'tiqodini oshiradigan yo'nalishlarda bo'lish kerak. Bir-biriga behurmatlik juda ko'p. O'shalarni ko'rib, xuddi o'sha qilovlarni bizga qiladi. Tushuntirgan bilan real tushunadi, bir kali tushunmaydi. Lekin o'shani talab qiladi, o'shani ko'radi bola. Men shu Fazilat xonim degan filmlari bor. Charchab kelamiz ishdan, kelgandan yana faqat nerviga tegadi. Bizga to'g'ri keladigan nima mas'ul? Masalan, men ko'rayotgan narsani men nevaram bilan ko'rishim bu noto'g'ri. Bolalarga juda yomon ta'sir qiladigan filmlar qo'yib turibdi. Ayollarga ayniqsa g'ibat, makkorlikni o'rgatadi, mehr-oqibat yo'qolib ketdi. Mana shuni targ'ibot qilib turibdi bu filmlar. Boshqa meni juda yomon nimam fikrim. Ular bizning hayotimiz nimalar bo'lsa ko'ramizga O'zbekistonda. Men televizor ham ko'rmayman, faqat radio eshitaman. Men 3 soat ko'rishim mumkin, 4 soat ham ko'rishim mumkin. Bu sharoitga qarab, balkim charchab qolsam ko'rmasligim ham mumkin. Men televizor 2 soatgina ko'raman, chunki men hali ham ishlayman. Ishdan borganimdan keyin 2 soatgina ko'raman. Men ko'rsam 2 soat ko'rishim mumkin. Euronews ko'raman, yarim soat. Moskvani axborotini ko'raman, yarim soat. O'zbekistonning axborotini ko'raman, ertalab kech ko'raman. Bir kunda ishdan keyin kelsam 1 soat ko'raman. Ko'rsam uni ham mahalla televideniyasini yaxshi nimalari bo'lsa ko'raman. O'zbekistonda hali 24 kanaldan o'sha informatsionniy nimalarni ko'raman. Televizor iloji boricha ko'rmaslikka harakat qilaman, lekin ko'raman, axborotlarni ko'raman. Hozir o'zbek seriallarini ko'raman. Yaxshi seriallar bor, lekin absolyut ko'pchiligi bular bizning hayotimizda, bizni bolalarimizga ta'lim tarbiya beradigan darajadagi, yuqori darajadagi emas ular. Yaxshi futbol bo'lsa, mana paxtakor komandamiz bor. Sen tomosha qilaman. Chet ellarniki emas, mana O'zbekistonnikini yaxshi tomosha qilamiz. 2 soat. Hozircha vaqtim yo'q hozir daraja shunga ham. Men nazorat qilib bo'lmaydi. Eng yomon nimasi tomoni shu. Nazorat qilib bo'lmaydi. Uyda bir nima emas, televizor emas, bilasiz. Birinchidan, bolalar hozir televizor ko'rmaydi. Kompyuter, telefon. O'zicha muloqot qilib o'tiradi, oldingidek birikib, bir nimada qilish yo'qolib boryapti.